Rossiyadan kelgan birinchi qo'l Belarus запчасть lar, akalar. Har doim birinchi bizda обзор chiqadi, keyin boshqalarda. Xudo xohlasa, hozir bitta-bitta video qilib ko'rsataman hammasini. Birinchi navbatda komplekt holatda задний miz, коробка, кожух larimiz kabinasi bilan birgalikda. Xohlasanglar alohida, xohlasanglar shu turishda ham sotilaveradi, farqi yo'q. Narxlarni kelishtirib qilib beramiz. Pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilsanglar. Manzilimizni tushuntirib ketamiz. Guliston bozor. Gulistonda, Sirdaryoda. 12 21 aka, ko'pchilik so'raydi, 80 ga qo'ysam bo'ladimi deb. Xudo xohlasa, bo'ladi. 80 ga qo'ysanglar, shuni komplekt holatda olib borib, yo xohlasanglar taginimi, 82larni komplekt holatda kapotlari bilan, xudo xohlasa, kelishtirib qilib beramiz. Kabinani o'zini alohida so'raganlar uchun mana 1, 2, 3, 4, 5, 9 ta alohida kabinamiz bor. Narxlari 25 million so'mdan 15 million so'mgacha. Ведущий передок larimiz tanlab olishga narxlarni kelishtirib qilib beramiz. 30 million yana ham yo'lda qilib beramiz, akalar. Kabinalarimiz, спица larimiz, полоса larimiz, bir 50 komplekt полоса larimiz bor, undan ko'p bo'lmasa. Lonjeronlarimiz 40 komplekt. Xudo xohlasa, yana ham bor. Belarus motorlarimiz 5 million so'm mashinasi. Qora motorlarimiz ham bor sotuvda. Xohlasanglar, 28 uchun ham motorlarimiz bor, akalar. 12 21 коробка sini so'raganlarga alohida 12 21 коробка lari ham keldi. Tiniq holatdagi MTZ 80 82 uchun задний miz, коробка, кожух imiz yangi выпуска, гибрид da yurgan. Bu akalarimiz Qoraqalpog'istondan kelishibdi, videolarimizni ko'rib. Eski выпуска коробка larimiz ham sotuvda mavjud. Men bu коробка bilan кожух ga bitta e'tibor qaratishlarini so'rayman. Sababi mana shu ikkalasi hali ключ tegmagan, yangi выпуска. Yangi выпуска emas, eski выпуска, lekin holatlari ideal. Ishlarini qaranglar, eski выпуска bo'lsa ham. Коробка sini narxi, akalar, 12 million so'm, kelishtirib qilib beramiz, lekin holati ideal. Bu задний мост imiz yangi выпуска bu ham. Yillari 2008, holatlari ideal holatda turibdi buni ham. 76 полоса larimiz, akalar, 5 million so'mdan assortimentimiz ko'p, xudo xohlasa. Cheklanmagan miqdorda bor. Nechta desanglar qilib beramiz. Diskalar, ведущий передок ki, крыло lar, eshiklar, глушитель lar, hamma narsamiz bor. Bundan tashqari bu yoqda mana задний мост larimizni ham ko'rishlar mumkin, assortimentimiz hozir. Mana, akalar, задний мост lar holatlarini ko'rishlar mumkin. Eski выпуска, yangi выпуска hammasidan bor. Союзный yaxshi radiator so'raganlarga radiatorlarimiz ham ideallari kelgan. Масляный radiator bilan birgalikda, xohlasalar, alohida ham sotiladi. Балочный мост da diskalari xohlovchilar uchun qanday ham hazilakam запчасть yo'q, akalar. Задний мост lar, коробка lar, кожух lar hozir ham bitta ko'rsataman yaxshilab. Bugungi sanamiz 23 dekabr 2025 yil. Kimga nima запчасть kerak bo'lsa, bemalol kelishlari mumkin. Manzilimiz Guliston bozorda. Yana ham to'liq videolar shu profilda bo'lib qoladi. Obuna bo'lib qo'ysanglar, xudo xohlasa, hammaga manfaatli bo'ladi. Bu videomiz YouTube uchun olindi, akalar.